Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Ahmaddan keltirilgan hadisda marhamat qiladilar. Izmanu li sittan min anfusikum azmanu lakumul janna. 6 ta narsani kafilligini beringlar menga, men sizlarga jannatni kafilligini beraman. Usduqu idza hadastum. Gapirsanglar rost gapiringlar. Va aufu idza wa'adtum. Va'da bersanglar bajaringlar. Va addu idza tumintum. Sizlarga bir omonat qo'yilsa, omonatni ado qilinglar. Wahfazu furujakum. Farjlaringizni zinodan saqlanglar. Va ghaddu absarakum. Ko'zingizlarni nomahramlardan tiyinglar va kuffu aydiyakum. Qo'llaringizni gunohdan tiyinglar. Mana shu 6 ta narsani menga bajaramiz deb kafillik bersanglar, men sizlarga jannatda kafilligini beraman. Yana bir hadisda aytadilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: Kutiba ala ibn adama nasibahu minaz zina. Har bir odam bolasiga zinodan bir nasiba, ulush yozilgan. Mudrikun la mahalata. Iloji yo'q, albatta shu zinoni qiladi. Wal aynani zinahuma nazar. Ikki ko'zni zinosi bu qarashlik. Wal uzunani zinahuma istima. Ikki quloqning ham zinosi bor. U nomahramlarning so'ziga quloq tutishlik. Wal lisanu zinahu kalam. Tilning zinosi harom so'zlarni gapirishlik. Wal yadu zinahal batash. Qo'lning zinosi ushlashlik. Harom bo'lgan narsani ushlashlik. Va rijlu zinahal xuto. Oyoqning ham zinosi bor. Ana shu harom tomonga qarab yurishlik. Val qalbu yahwi va yatamanna. Qalb ana shu narsalarni o'ylaydi, ana shu narsalarni xohlaydi. Va yusaddiqu zalikal farju va yukazzibuhu. Endi yuqoridagi zinolarda hammasini bor qiladigan ham, yo'q qiladigan ham nima bo'ldi? Farj bo'ldi. Hayol ketadi, ko'z qaraydi, quloq eshitadi, til gapirib qo'yadi, ammo farj fe'lan shu zinoda borib qilmasangiz, bularni hammasini bekorga chiqarib yuboradi. Endi mana shu qo'lni, tilni, qalbni, oyoqni zinolari bor ekan, kishi mana shu zinoni qilar ekan, unga albatta oxiratda agar tavba qilmay o'tib ketsa, oxiratda jazo beriladi. Lekin dunyoda ham mana shu qilgan gunohlarini asoratini ko'radi. Ko'zini nuri ketadi. Qalbidan xotirjamlik ketadi. Hayol parishon bo'ladigan bo'lib qoladi. Oilada xotirjamlik, sakinat bo'lmaydi. Birodarlar, aytdik-ku, kim Alloh man qilgan gunohlardan tiyilmasa, mana shu qilayotgan gunohlarini oilasida ta'sirini ko'radi. Farzandlaridan qaytib qoladi birodarlar. To'satdan tushib qoladi ba'zida endi nazar. Payg'ambarimizdan so'rashganlarida Rasululloh aytdilar, isrif bosar ekan. Ko'zingni olib qochdi. Bir marta tushib qoldi, ko'zni olib qochdi, unga gunohkor bo'lmaymiz. Ammo ikkinchi marta takror qaraydigan bo'lsak, bunga endi gunoh yoziladi.